Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Sergeli tumani, Qo'shqo'rg'on mahallada Arrancher Elburz to'yxona 3 sotuvdan 2 ta uchastkamizni sotuvdi. Tinch yaxshi mahallada joylashgan, ko'rishingiz mumkin. Asfaltlab qo'yilgan, eshik oldida 2 ta mashinaga navesli joy plus zelenaya zona. Planirovka juda ham yaxshi, 5 ta xona, xol, sizlarga polnosi ko'rsatib tushuntirib beraman. Bu yerda mana navesli joy, zelenaya zona mahallamiz. Mahalla polnos infrastrukturasi razviti joyda joylashgan, do'kon, masjid, maktab hamma sharoitlar bor. Eshikdan kirganda bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, asosiy fasadni vid. Bu yerda ham zelenaya zona plus letni kuxna qilib qo'ysa bo'ladi, ilgiz stol qo'yib, oilaviy o'tirgani mo'ljallangan joy. Ko'chada общий санузел, bu yerda qo'l yuvgan kran qoldirib ketilgan. Mana podvalda bitta xona, kladovkaga mo'ljallangan. Polnisi sifatli mahsulotlardan qurib bitkazilgan, hozirgi yangicha stilda, odamni ko'zini charchatmaydigan remont qilingan. Chap qo'limizda mana kuxna. Keyingi xonamiz zal. Zallar razmeri kattagina, polnisi pishgan ishdan qurib bitkazilgan, cho'pli pol sistemalari plus yaxshi romlar qo'yilgan. Katta xol. Bu tomonda televizor qo'ygan mo'ljallangan joy, cho'pli polni kontrol qiladigan pastda regulyator qo'ndirilgan. Bu yerda mana bitta spanli ichida o'zini sanuzeli bilan. Sanuzel va dushvoy to'g'rog'i. Uyimizda visoka patologni. Keyingi xonamiz. Detski xona, orqa hovliga chiqib ketadigan eshik qoldirilgan, havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi hisobga olingan. Общий санузел. И плюс yana bitta spalni. Juda ham zo'r lokatsiyada joylashgan, narxlari ham yaxshi narxda sotilmoqda. Oldidan navesli joy, plus parkovochnaya zona, zelenaya zona hamma sharoitlar qilingan, narxini 105 000 dollarga narxlaymiz. Narxlari kelishiladi, pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, xayr, sog' bo'linglar.